Hurmatli talabalar, men Professor Rustamov, Mardonkul Rustamovich, birinci pediatriya kafedrasining professori. Bugungi maruzamizning mavzusi umumiy pediatrning vazifalari va pediatriyada deontologik aspektlar. Hurmatli talabalar, sizler yaqinda shu institutni bitirib ketyapsizlar. Sizlarning ko'pchiliklaringiz institutni tamomlab poliklinikalarda, qishloq vrachebniy punktlarda, sog'liqni saqlash tizimining birinchi bo'g'imlarida ishlaysizlar. Shuning uchun ham men sizlarga ish jarayonida sizlarning oldilaringizda qanday vazifalar turishini haqida ikki og'iz gapirmoqchiman. Birinchi, aholi o'rtasida davolash profilaktik ishlarini olib borish. Meditsinada haqiqatan profilaktik ishlarni olib borish juda katta ahamiyatga ega. Mana bizning professor o'qituvchilarimiz yaqinda sog'lom turmush tarzini targ'ibot qilish uchun tumanlarga borib, u yerdagi tibbiyot muassasalariga, maktablarda, aholi o'rtasida, masjidlarga borib, sog'lom turmush tarzini targ'ibot qildik. Bizning sog'lomimizning 50-52% sog'lom turmush tarziga bog'liqligini o'qitirib o'tdik. Ikkinchi, kasallarni diagnostikasi, davolash va profilaktik ishlarini olib borish. Oxirgi yillarda tibbiyot tizimida hozirgi zamon talablariga javob beradigan juda ko'p asbob-uskunalar birlamchi zamonaga yetkazib berishyapti. Qachonki bizlar diagnostikani vaqtida qo'ysak, kasallarni vaqtida davolasak, bu esa kasalning kamayishiga olib keladi. Uchinchi, kasalxonaga va kasalxonada etaplarida shoshilinch yordamni ko'rsatish. Agar bizlar kasalxonagacha shoshilinch davoni vaqtida o'tkazsak, kasalning kamayishiga olib keladi. Masalan, oxirgi vaqtlarda dori darmonlardan zaharlanishlar bolalar ichida juda ko'p kuzatilyapti. Shunday kasallarni vaqtida tashxis qo'ysak, uy sharoitida vaqtida shoshilinch yordamni ko'rsatsak, albatta kasallikning kamayishiga olib kelishi mumkin. 4-chi, kasallarga tashxis qo'yish va boshqa mutaxassislar bilan hamkorlik qilish. Talabalar ko'pincha qabul bo'limida kasallarga tashxis qo'yish qiyin bo'ladi. Shunda biz boshqa mutaxassislar bilan hamkorlikda ishlasak, ishimiz ancha yengillashadi. Masalan, korpus pnevmoniyada, gemoragik vaskulitda bolalar qorinida qattiq og'riq bo'ladi. Mana shunday shikoyatlar bilan keladi. Shunda bizlar bolalar jarrohi bilan hamkorlikda ishlasak, ancha oson bo'ladi. 4-chi, 5-chi amaliy ko'nikmalarni bajarish. Bizning kafedramiz juda katta e'tibor beradi mana shu amaliy ko'nikmalarga. Studentlar kafedraga kelganda, birinchi kundan biz ularga statsionarda navbatchilik grafikini tuzamiz. Talabalar bir oyda 2 marta navbatchilikda turishadi. Navbatchilikdan keyin ertalab bizga 5 minutkada hisobot beradi. U navbatchilik vaqtida nimalar qilganligini hammasini aytib beradi. Endi deontologik masalalarga e'tibor berish. 6-chi deontologik masalalarga e'tibor berish. Shuni aytish kerakki, men pastda batafsil bu haqida gapiraman, hozir to'xtalib o'tmayman. 7-chisi o'quv ilmiy adabiyotlar bilan ishlash. Haqiqatan adabiyotlar bilan ishlash nafaqat moduldagi adabiyotlar bilan, balkin bibliotekalarga borib, kutubxonalarga borib adabiyotlar bilan ishlash albatta sizlarda talabalarni bilimini ancha oshiradi. Endi 8-chi ilmiy tekshirish ishlarini bajarish. Bizning kafedramizda talabalar ilmiy ishlar to'garagi mavjud. Mana agar kimki shu kafedrada ilmiy ishni boshlamoqchi bo'lsa, ishlamoqchi bo'lsa, sizlar kafedramizning dotsenti, mana shu ish bo'yicha mas'ul dotsent Zakirovaga murojaat qilishlaringiz mumkin va ilmiy ishlarni olib borishlaringiz mumkin. Hurmatli talabalar, men hamma vaqt aytaman, sizlar eng baxtli insonlar sizlar. Nima uchun sizlar baxtlisizlar? Birinchidan, vrachlik kasbini tanlaganingiz uchun sizlar baxtlisizlar. Chunki vrachlik kasbi
azalden en ulu kasplardan hesaplanıp geliyordu. Bu kasbinin başka kasplardan farkı şu ki, kasallarının hayatı sizlerin kollarınızda. Bana ağır, öledigen kasal bolalarını davolab, onasını kuliga birsengiz, bu kande baxt siz üçün. Nafaka siz üçün imaz, onun onası üçün, onun otası, buvisi, babası üçün katta baxt. Şunu üçün, ben isterdim ki, bana sizler ham, bana şunday baxtli vraç bulup işlerinize umid varman. Yana nima üçün sizler baxtlisizler? Çünkü sizler Samarkand Meditsina İnstitutu'nun talabası sizler. Sizler bana şu Samarkand İnstitutu'nun bitiruvchilari sizler. Sizler faxlanıp yürüyüşleriniz gerek. Men Samarkand Meditsina İnstitutu'nun talabası mantep. Alma mater deydi. Bana 10 yıl ötadi, 20 yıl, 30 yıl ötadi. Lekin fakat bana şu institutte, bana şu institut domlalarını hem vaqt esda olib yürüyüşlerinizdi, ben iltimos qilardim. Endi bana şifokor haqida gapiradigan bo'lsak, şifokor kasbi bu nafaqat o'z ichida mana shunday yaxshi xislatlarni o'zi ichiga oladi va boshqa fidoilik, boshqa shirinsuqaliklarni o'z ichiga oladi. Şifokor so'zi 7 harfdan iborat bo'lib, Ş harfi bu shirinsuqalikni, shijoatkorlikni, shafqatlikni bildiradi. İki ağız şirin söz öladigan kasalda tiriltiradi. İki ağız qo'pol söz kasalda öldirishi mumkin. İ harfi ilimlik, irodalik, ilg'orlik va insonparvarlikni bildiradi. Albatta, sizlar shifokor ilimlik bo'lish kerak. Ko'p bibliotekalarda ishlash kerak. O'z malakasini oshirib turish kerak. Agar har zamon o'z malakasini oshirmasa doktor, u albatta yaxshi vrach bo'la olmaydi. F harfi fidoilik, farosatlikni bildiradi. Endi men shuni aytmoqchimanki, mana shifokorlar hozirgi vaqtda koronavirusning tarqalishi sababli fidoi bo'lib ishlayaptilar. Ular bir oylab uyi bola chaqalarining oldiga bormasdan kasallar bilan kontaktda bo'lib yurishibdi. Sizlar ham shunday fidoi bo'lib ishlaringizni tilakdoshman. O harfi bu odoblikni, oqilalikni bildiradi. Albatta, vrach hamma vaqt o'zining odobi bilan boshqalarga o'rnak bo'lib yurishi kerak. K kamtarlikni bildiradi. Kamtar bo'lish bu juda yaxshi hislat. Siz hech qachon maqtanmang. Hech qachon maqtanmang. Sizlarni boshqalar maqtasin. Kasallar maqtasin. Mana bizni kafedramizda Feruza va Habna ishlardilar. Mana hozirgi vaqtda men bilaman eng yaxshi vrachdi Vyacheslav Inakeyevich Lim. Mana shular mana Vyacheslav Inakeyevich oldida juda ko'p kasallar keladi. Buxorodan deysizmi, Qashqadaryodan keladi deysizmi, Surxondaryodan kelasizmi? Hamma vaqt kelib so'raydi. Где можно видеть Вячеслава Иннокентьевича? Нам нужен только он, деп айтады. Бу ҳақиқатан жуда катта бахт. Мана бу ерда докторнинг бахти, ман ҳама вақт айтаман. Бу қачонки сизларни мана шу касаллар оқтариб юрсин. Ана шу оқтариб юрган вақтда, демак сизларни обрӯйларингиз катта бўлади. Энди врач этикаси бу нима? Vraç etikası, bu vraçın iş faaliyetindeki münasebatı, özünü yürüyüş duruştaki muamelesi hakkındaki fandır. Tibbi deontologiya, bu vraç etikasının bir kısmı bulup, vraçın burçı, mecburiyetleri hakkında, vraç bilen bemorinin münasebatı hakkında, vraç bilen tibbi hodimler ortasındaki münasebatlar hakkında, bemorlarning ota-onalari bilan bo'lgan munosabatlari haqida va atrofdagi
sağlam kişiler oldu da özünü tutabilişi hakkındaki talimatka egedir. Burmistr va bollarni kasalxonaga yotqizishga bo'lgan munosabatlariga qarab kasal bollarni 3 guruhga bo'ladi. Birinchi guruh jahldor, asablari tor, yig'laydigan, uyqusi buzilgan, o'yinchoqlarni o'ynamaydigan xarakterga ega bo'lgan bolalar. Ular kasalxonaga yotqizishga ko'pol munosabati bo'ladi. Ular xohlamaydi, faqat janjal qiladi. Yo'q, men yotmayman deb. İkinci grup, bu grupga kasalxonaga yotqizishga tinch, yumshoq munosabatda bo'lgan bolalar kiradi. Va uchinchi grup, bu grupga xarakteri og'ir, kasalxonaga yotqizishga yaxshi munosabatda bo'lgan bolalar kiradi. Mana ko'rib turibsizlarki, mana bu gruplardan eng og'iri bu birinchi grup. Mana shu birinchi grup bilan biz faqat ishlashimiz kerak. Poliklinikada, shu kasalxonaning o'zida, mana ular prion pokoyda kelganda biz aytishimiz kerak, shu mana bu yerda sanga o'xshagan dog'onlaring bor, jo'ralaring bor, mana bu yerda o'yinchoqlar bor, boshqa-boshqa, mana bu yerda sanda hech qanaqa o'qullar bo'lmaydi, boshqalar bo'lmaydi deb ularga mana shuni tushuntirish ishlarida olib borishimiz kerak. Mana shu tushuntirish ishlaridan keyin albatta ular ancha yumshaydi. Ko'p narsa vrachning bemor bilan olijanoblik, samimiy munosabatiga bog'liq. Vrach kasal bola uning ota-onasi haqidagi birinchi ma'lumotni qabul bo'limida oladi. Bu yerda taniqli vrach Stanislavskiyning taniqli artist Stanislavskiyning so'zini keltirish o'rinlidir. U aytadi, teatr kiyim ilgichidan boshlanadi. В общем, театр начинается с вешалки. Biz esa kasalxona qabul bo'limidan boshlanadi deb aytishimiz mumkin. Agar qabul bo'limi shinam, toza bo'lsa, bu yerdagi rangli o'yinchoqlar, suratlar, chiroyli akvariumlar bolani o'ziga tortsa, bularning hammasi bolani kasalxonaga yotqizishga bo'lgan munosabatini albatta ancha yumshatadi. Biz yangi aytdik vrachning xislatlarini. Juda yaxshi xislatlar, juda ko'p. Mana 7-8 punktda sizlar bilan to'xtalib o'tdik. Lekin shu vrachlarning ichida, shifokorlarning ichida yana toshbag'irlar ham bo'ladi, qo'pol doktorlar ham bo'ladi. Mana sizlarga men ba'zi bir misollarni keltirmoqchiman. Vrachning kasalga qilgan toshbag'irlariga munosabati quyidagi misolda ko'rish mumkin. Hozirgina kelgan taniqli Peterburglik vrach Spasskiyni og'ir kasalga chaqirishadi. Vrachning qo'lini mahkam qisib olgan kasal bo'g'iq ovoz bilan undan so'raydi. Menga aytsangizchi, tuzalib ketishimga biron ishonch bormi? Men tuzalib ketamanmi yoki yo'qmi deb so'raydi. Hech qanday javob beradi Spasskiy. Xo'sh, bu yerda nima bo'libdi? Pushkin o'lyapti. Eshityapsizmi Pushkin? Demak, siz ham biz bilan o'lishingiz mumkin. Bemor stoldan o'zini yostiqqa tashladi va o'sha kuni Pushkin bilan bir kunda o'ldi. Spasskiy o'sha vaqtda eng yaxshi vrachlardan biri hisoblansa ham o'sha paytda odamiylik, samimiylik kabi xislatlarning yo'qligini, o'zining toshbag'ir, ko'ngilsiz xislatlarini ochib beradi. Yana bitta boshqa misol. Yoshi ulug' odam kelib vrachga holsizlik, bosh og'rig'i va oyoqlarida darmon yo'qligidan shikoyat qiladi. Vrach: "Yoshingiz nechada?" deb so'raydi. Javob: "75 yoshdaman." Vrach: "Hozir kishining o'rtacha umr ko'rishi 73 yilni tashkil qiladi. Hayotingiz 70 yildan oshgan ekan. Yana nimani xohlaysiz? Axir bu qarilik belgisi-ku, boboy." Albatta, mana shunday vrachning oldiga boshqa kasallar kelmaydi. Bunday vrachlarni bunda toshbag'ir ekanligini, mana shu qo'pol ekanligini ko'rib boshqalarga ham aytadi.
ular albatta boshqalar ham bu doktorni oldiga hech ham kelmaydi. Obro'si ham bo'lmaydi bunday doktorlarda. Kasal bolalar bilan va ota-onalari bilan bo'lgan suhbatda boshqa vrachlarning xatolarini taqlid qilmaslik kerak. Agar vrachlar nohaq bo'lsa ham, bu sizga hech qachon shohrat keltirmaydi. Mana bu yerda bir juda yaxshi bir misol bor. Mana bu yerda ko'rinib turibdi. Vrachlar faoliyatiga shunday noqulay hodisalar ko'p uchrab turadi. Otolaringolog talabalar oldida kasalni tekshiryapti. Shpatel bilan tilini bosib, og'ziga qarab shunday dedi. Ehey, kim sizni operatsiya qildi? Axir operatsiyani shunday qilganligi uchun o'sha vrachning qo'lini kesish kerak. Bemor nimadir demoqchi edi, lekin vrach so'zini bo'lib talabalarga tushuntira boshladi. Qaranglar, qanday qo'pol chandiqlar. Buni vrach emas, xuddi qassob keskanday. Nihoyat vrach bemorga og'zini yopishga ruxsat berganda, bemor xotirjamlik bilan shunday dedi. Doktor, axir buni bir necha yil oldin o'zingiz operatsiya qilgan edingiz-ku. Bu bemorlarning ko'z oldida boshqa vrachlarning yo'qligidan foydalanib, ularning obro'sini tushirishga va o'zini obro'sini e'tiborini ko'tarishga harakat qilayotgan vrachlar uchun ko'rinib turgan bir misoldir. Etika deontologiya haqida gapiradigan ekanmiz, albatta biz yatrogeniya tushunchasi haqida ham ikki og'iz gapirishimiz kerak, biz buni bilishimiz kerak. Yatrogeniya tushunchasini vrach so'zining sog'lom va kasal bolalarning asabiga tegishiga, kayfiyatining buzilishiga bog'laydilar. Yatrogeniya nevroz kasalligini kelib chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Surunkali patologik jarayonlarning o'tkirlashuviga sabab bo'lishi mumkin. Yashirin kechayotgan kasalliklarning yuzaga chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, yatrogen kasalliklarning rivojlanishida ko'pgina omillar faqat noto'g'ri aytilgan so'zlargina emas, balki har xil dorilarni tayinlashda yo'l qo'ygan xatosi tufayli zarar yetkazishini ham ikkinchi sabab qilib ko'rsatish mumkin. Mana pediatriyada kuchli ta'sir qiluvchi va gormonal dorilarni katta mahorat bilan ishlatish yatrogen muammosi bilan chambarchas bog'lagan. Masalan, yara kasalligida gormonlarni tavsiya qilish. Albatta bu nimaga olib kelishi mumkin? Yoki aspirinni albatta bu olib kelishi mumkin oshqozonning qon ketishiga, желудочное кровотечение bo'lishi mumkin. Yoki agar ko'p gormonni olgan bo'lsa, albatta ichingo kishinga kasalligiga olib kelishi mumkin. Bu hammasi albatta yatrogeniyaga kiradi. Yatrogen kasallarning yana bir sababi kasallikni bilish uchun bolaning yoki ota-onasining bergan savoliga o'ylamasdan javob berish bo'ladi. Mana bir misol. Reumatoid bilan og'riyotgan o'smir bola davolovchi vrachdan so'rayapti. Men kasal bo'lmasimdan oldin 2 yil erkin kurash bilan shug'ullanganman. Endi tuzalganimdan keyin yana shu sport bilan shug'ullana olamanmi? Deb so'raydi doktordan. Vrachning javobi: Reumatizm bu uzoq davom etadigan va jiddiy kasallik. Senga esa erkin kurash bilan bir umrga xayrlashishingizga to'g'ri keladi, deb o'ylayman. Bunday gaplar o'smirning asabiga jarohat yetkazadi. Chunki u o'zining eng sevgan mashg'ulotiga qaytishga umidini uzadi va kasallikning taqdiriga ishonchsizlik bilan qaraydi. Lekin mana shunday javob boshqacha bo'lishi ham mumkin edimi? Ha, mumkin edi. Mana shu pay to'g'ri javob mana shunday bo'lishi kerak edi. Reumatizm bu tuzaladigan kasallik. Buning uchun sen parhezga
ve tayinlengen doğrularını öz vaktinde kabul kılışka kattık amal kılışın gerek. İş onun için komil ki, sen tüzelgeninden kim? Albatta yakşı körgen spor türü bilen şugulanırsan. Albatta buna bunda cevap, onge bir iş onç hosil kıldıradı. Özünün yakşı buluşuge. Tanıklı vrac ve pedagog Profesör Votçal özünün borçudan ötken vokyanı şunda yazadı. Kasallarını kürükten otosiyatken payıttı, asistent onka miyokard infarktı kasalı bilen davranıyordukken ve uyku ketişi yakınlaşken kasalını kursatadı. Profesör Votçal kasalını kurup onka cevap veriş gerek emas. Onun yürek tonları menge yok mu yaptı dedi. Şundan kiyin kasalını klinikada koldarışadı. Keçesi kaytadan infarkt miyokard buladı ve şu keçe kasal uladı. Ertelapki kurup paytı da ölgen kasal bilen yonma yon yotkan kasal Profesör Votçalga şunday dedi. Ölümüm yakınlaşkanını sezgen paytımda Profesör Votçal kildi. Unga mening yurak tonlarım har doim yoqardi. Hozir yurak tonlarım yoqmasa, demak ish yomon. Professor Votchel bo'lib o'tgan voqeadan juda tashvishlanib yurdi va shularni yozgan edi. Men bu voqeani 20 yil mobaynida unuta olmayapman. Bu esa qanday qilib kasalning oldida har bir so'zni ehtiyotlik bilan ishlatish kerakligini eslatib turadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.